Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum barcha-barchaga. Vodiy telekanalida sizlar bilan yana taksi loyihasi. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Bosh homiy Yaypan taksi. Hurmatli haydovchilarimizni ham hamkorlikka chorlaydi. Bunda siz eng yaxshi haydovchi, namunali xulq va boshqa yo'nalishlar bo'yicha qimmatbaho sovg'alarga erishishingiz mumkin. Murojaat uchun aloqa telefonlarimiz. Assalomu alaykum. Kelinglar. Salislar, yigitlar. Ya, qayerga boramiz unda? Tuyulga. Tuyulga, xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana biz Xudo xolasi. Azizlar, ilk ishtirokchilarimizni oldik va albatta Tuyulga qarab yo'l oldik. Hurmatli azizlar, tanishib olamiz. Vodiy telekanalida taksi loyihasi ketyapti. Homiylar tomonidan shunaqangi bir chiroyli loyiha o'ylab topildi. Agar rozi bo'lsalaring, kamina boshlovchi Qahramonjon, agarda rozi bo'lsalaring 5 ta savol beriladi. 5 ta savolga to'g'ri javob bersalaring, yetib borguncha ajoyib qimmatbaho sovg'alarimiz bor. Undan tashqari mutlaqo pul to'lamasdan tushib ketish imkoniyati sizlarda mavjud. Rozimisizlar? Rozi bo'lsalaring, men savollarni o'qib eshittiraman. E'tibor berasizlar va o'ylab javob berasizlar, xudo xolasa. 2 ta soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? 2 ta soat taqib yuradigan kasb egalari. Nima qildingiz, javob bormi yigitlar? Diplomatlar emasmi? Xo'p, yana. Yaqinroq keldingiz desam ham bo'laveradi. Yana. Nol sen deyapsizmi? Yo'qmi? Javob yo'q, ha? Ikkinchi savolga o'taman unda. Ikkinchi savolimiz. Bir oilada 5 qiz bor ekan. Birinchi qiz kitob o'qiyapti. Ikkinchi qiz shaxmat o'ynayapti. Uchinchisi ovqat yeyapti. To'rtinchisi yig'ishtiryapti ke narsalarni. Beshinchisi nima qilyapti? Mantiqiy bu, to'g'ri. Mantiqiy savollar. Qarang, boshqatdan o'qib berishim ham mumkin, tushunarsiz bo'lsa savol. Birinchisi kitob o'qiyapti ekan, 5 ta qiz ekan oilada. Ikkinchisi shaxmat o'ynayapti, uchinchisi ovqatlanyapti, to'rtinchisi narsalar yig'ishtiryapti. Beshinchi qiz nima qilyapti? Sizga javob qanaqa? Shaxmat o'ynaydiganga sherik bo'lyapti. Demak, 5-chi qiz ham 2-chi qiz bilan shaxmat o'ynayapti. To'ppa to'g'ri sizning javobingiz. To'ppa to'g'ri javob berdingiz. Qarang. E'tibor qaratasizlar. 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlar orasida nechta 9 bor? 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlar orasida nechta 9 bor? 9 raqami bor. Sanagimizni tushib ketmak edi. 99 da ikkita bor. To'xta. Javoblar qanaqangi qabul qilamiz? Azizlar, bizdan uzoqlashmaysiz. Mantiqiy savollarda asta-sekinlik bilan amalga oshiryapmiz. Hozir yigitlar bilan mana birgalikda sinab ko'ryapmiz. Hozir top bo'ladi menimcha. 20 ta. Chunki ular 20 ta javobni berishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. 3-chi savolga ham to'g'ri javob berishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Qarang, 4-chi savolga o'tamiz unda. Hurmatli azizlar. 4-chi savolimiz. Undan qancha olsangiz shuncha kattalashib boraveradi. U nima? Undan qancha olsangiz shuncha kattalashib boraveradi. U nima? Qarz bo'ladi. Nima? Qarz. Qarz. Yarachi. Yo, u qarzni ham endi nimasi bor-da, prezidentga olsangiz, o'shanaqa bo'lishi mumkin. Kredit olsangiz shunaqa bo'lishi mumkin. Yana bir taxminlar qilib ko'ringchi. Taxmin qilib ko'rishingiz mumkin albatta. Bizda vaqtlar bor. Qaysi javobni qabul qilamiz?
qarz degan javob. Siz aytchi. Yo'q, men ham shu fikriyman. Qarzga to'xtalamiz. Demak, qarz degan javobni biz qabul qildik. Afsuski, afsuski noto'g'ri javob berdinglar. Bu qarz emas edi. Biz navbatdagi keyingi savolga o'tamiz. Adashmasam 4-chi savolni o'qib eshitdirdimmi? 5-chi savolga o'tamiz. Qaysi so'z har doim xato bo'lib eshitiladi? Xato so'zi edi, to'g'ri gap bo'lishi mumkin emas albatta. 5-chi savolga ham to'g'ri javob berdinglar. Sizlar ko'rsatilgan 5-ta savolda 3-tasiga to'g'ri javob berdilar, adashmasam. 3-tasiga to'g'ri javob berdinglar. Biz albatta juda ham mamnunmiz, xursandmiz. Shunda ham albatta homila tomonidan sizlarda ham sira ham albatta xafa qilmaymiz. Nima deydi? Har bir ishtirokchi, har bir inson albatta biz bilan bog'langan insonlarda hech kimni xafa qilmaymiz. Sababi bizda homila tomonidan ajoyib bonuslar bor. Hozir ko'rsatilgan manzilga yetib boramiz. Ko'rsatilgan summadan biz 20 qilib beramiz yaxshisizlarga. Tanishtirib o'taman azizlar, biz albatta navbatdagi insonni yakka tutdan oldik va Konizar tomon otlandik. Vodiy telekanalida taksi loyihasi, bir oilada 5 nafar qiz bor edi. Biri kitob o'qiyapti, e'tibor qaratasiz. Ikkinchisi shaxmat o'ynayapti. Uchinchi qiz ovqatlanyapti. To'rtinchisi uylarni yig'ishtiryapti. 5-chi qiz nima qilayotgan bo'lishi mumkin? Kenja qiz bo'ladi-da. Kenja qizmi, katta qizmi? O'ynayotgan bo'lishi mumkin. Shukletgan bo'ladi. Siz nima deysiz apa bunga? Siz nima deb o'ylaysiz? Bir taxmin qilib ko'rishingiz mumkin. Apalari bilan yordam berib, apalari bilan o'ynab yurgan bo'lishi mumkin demoqchisiz. Demak, shu javobni qabul qilamiz. Javob qattiymi? Qatti bo'lsa, biz qabul qildik. Balki katta qiz bo'lishligi mumkin, to'ng'ich farzandi bo'lishi ham mumkin 5-chisi deyilganda. Bu mantiqiy savol albatta. Lekin har bitta savolga e'tibor bersalaring, javob ichida bo'ladi. Shunda biz albatta onamizni javoblarini qabul qildik. O'ynab yurgan bo'lishligi mumkin degan javobni, to'g'rimi? Biz qabul qildik. Javobingiz mutlaqo noto'g'ri edi. Sababi 5-chi qiz shashki o'ynayotgan bo'ladi. Shaxmat o'ynayotganda 2-chi qiz bilan birgalikda shaxmat, shashkani bir kishi o'ynab bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Biz navbatdagi savolga o'tamiz. E'tibor qaratasizlar. Ikkita soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? Faraz qiling, ikkita qo'liga soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? O'sha ikki qo'liga soat taqadigan trenerlarmi, bir narsa futbolist, qarati futbolista televizorda ko'rganman. Demak, futbolchi javobini qabul qilamiz. O'zgartirmaymiz javobda. O'shani ko'rgandingiz, ha? Afsuski, siz to'g'ri javob berdingiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu haqiqatan ham futbolchilar edi. Futbol hakamlari edi, to'g'rirog'i. Navbatdagi savolga o'tamiz. Tayyormisiz, ona? Siz qandaydir aktivsiz, ona nimagadir. Kayfiyatlar yaxshi. Navbatdagi savolga o'tamiz. U quyidagicha. 1 dan 100 bo'lgan sonlar orasida nechta 9 raqami bor? Faraz qiling, 1 dan 100 bo'lgan sonlar orasida nechta 9 raqami bor? Nechta 9 son ishtirok etadi deyilmoqda? O'nta. Yanachi. Yo, 10 bo'lishi mumkin emas. 99 ham bo'lishi mumkin. Balki 15 tadir.
balki 8 ta bo'lishi mumkin. Birdan necha geçe? Birdan 100 geçe bo'lgan. 10 ta. 10 ta. Oxirgisi 99 bo'lsa? 9. 11 ta bo'ladi. 10 ta. 10 ta javobini qabul qilamizmi? O'zgartirmaymiz, ha? Balki 10 nishda bo'lishi mumkin. Yo'q. Yo'q, 10 ta. 10 ta javobda qolamiz. Biz 10 ta javobini qabul qildik. Afsuski, afsuski 10 ta emas edi. Sababini aytaman, sababini kommentariyalarda yozishyapti ko'pchilik teletomoshabinlar. Javobini ham aytib keting. Boshlovchi aka yoki boshlovchi uka deyishyapti. O'shalik uchun javobini ham birgalikda berib o'taman. 20 ta 9 soni ishtirok etar ekan. Birdan 100 gacha bo'lgan raqamlar orasida 20 dona 9 ishtirok etar ekan. 90 da ham 91. 91 sanab ketiladi. 91, 92. Ha, va xolanki 99 gacha 99 da 2 ta 9 bor azizlar. Biz navbatdagi savolga o'tamiz. O'z necha savolga yetib keldik? Kim hisoblab turibdi? 3ta bo'ldi. 3ta bo'ldimi? Undan qancha olsangiz, shuncha kattalashib boraveradi. U nima? Faraz qiling, undan qancha olsangiz, ona u shuncha kattalashib boraverar ekan. U nima? Javob bormi, yo'qmi? Navbatdagi savolga o'tamiz unda. Yer edi javobi. Yer. Chuqurlik bor-ku, qazib boraverasiz, kengayaveradi, kengayaveradi. Ha, to'g'rimi? Keyingi savolga o'tamiz. Qaysi so'z har doim xato bo'lib eshitilgan? Qaysi so'z har doim xato bo'lib eshitiladi? Xato so'zi. Men ko'rsatuv avvalida savol javob boshlashdan avval har birta savolga diqqat e'tiboringizni berib qaratasizlar. Javobi har birta savolni o'ziga yashiringan deb aytdim. Xato so'zi edi. Tabriklaymiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ikkita to'g'ri javob berdinglar. Birinchi savolni o'qib eshitiraman. E'tibor berasiz. Bir oilada 5 ta qiz bor ekanda. Bir oilada 5 ta qiz bor ekan. Ulardan birinchisi kitob o'qiyapti, ikkinchisi shaxmat o'ynayapti, uchinchisi ovqat yeyapti, ovqatlanyapti. To'rtinchisi xonalarni yig'ishtiryapti. 5-chi qiz nima qilayotgan bo'ladi? Javob bormi yo keyingi savolga o'taymi aka? To'g'ri-chi. O'to'raymi? Xo'p. Qarang, keyingi savol. 2 ta soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? Birdan 100 gacha bo'lgan raqamlar orasida nechta 9 son ishtirok etadi? Undan qancha olsangiz, shuncha kattalashib boraveradi. U nima? Nuriddin dog'asam bo'lar ekan. Kallasi kuchli edi. Men hayol hozir mana telefondagi. Biz sizlar bilan xayrlashamiz. Shunchaki yanaga ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' omon bo'ling. Bosh homiy Yaypan taksi. Hurmatli haydovchilarimizni ham hamkorlikka chorlaydi. Bunda siz eng yaxshi haydovchi, namunali xulq va boshqa yo'nalishlar bo'yicha qimmatbaho sovg'alarga erishishingiz mumkin. Murojaat uchun aloqa telefonlarimiz